بیمار بولسا اگر ازاد تطرق بسر تنم ربم ایلا اختیاد خسته قلم آنم بولرسز یشش آغر دینل بر بار نالم اتنمن ای تنگرم خسته قلم آنم آن جانم آنم من مهربانم جانم من آن جانم آنم من مهربانم جانم من آتم نیم کنگل ارداغ جان جانم آنم من Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Xishrav posyolkasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Mahfirat onamizni 68 yoshlari tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Farzandlari Komil akam, Tolib akam, Rossiyadan Jasur akam, Nargiz opam, Nodir opam nomlaridan va nabiralari, kelinlar, kuyovlar nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlasak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli kech, barchangizga o'tgan bo'lsa kechagi xayr, ayyomlar Qurbon hayitlari bo'lay bo'lsin deymiz. Qolaversa, bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Mahfirat onamizni davr markaziga chorlab qolardim. Shu yerda bo'lsalar albatta guldurlar sansagar bilan birgalikda rahmat Mahfirat ona. Assalomu alaykum, maqtadan tabarruk ayyomlar bo'lay bo'lsin. Tug'ilgan kunlar tabarruk yoshlasidan bo'lay bo'lsin. Bugun aynan sizlarga shu tashrif buyurganmiz. 68 yoshlasidan bo'lay bo'lsin. Birinchi galda Komil akamlar, Tolib akamlar nomlaridan. Qolaversa, olislardan do'stlar, Nargiz opam, Nodir opamlar nomlaridan. Barcha nabiralar, kelinlar, kuyovlar nomlaridan aynan siz uchun bir biridan ajoyib sovg'a salomlar tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki, farzandlaringiz murojaat qilganlarga yaqinda bizlarni oilamizning farishtasini tavallud tayyorladi. Bizlarni bejonimiz, mehribonimizni tavallud tayyorladi. Biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun yilib yugurgan, bizlarni deb yuzlarga ajin tushgan, farzandlarni deb sochlarini oqarlagan onajonimizni tavallud tayyorladi tug'ilgan kunlari. Albatta onajonimizga birinchi galda eng chiroyli gullarni olib kelsangiz deganlar, aynan siz uchun birinchi galda barcha farzandlar olisdagi shu yerdagi farzandlar nomidan, barcha kelinlar nabiralar nomidan aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar va jonli ijrolar aynan siz uchun. Guldurlar sansaklar bilan birgalikda marhamat. Yanada yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi unda. Mahfirat ona yana bir bor tavallud tayyorlar, ajoyib bayramlar, xursandchiliklar bor bo'lsa, mana shu gullar kabi siz ham har doim chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum ayrilmasin. Albatta hamma hammasi emas, aynan siz uchun bir biridan mehribon farzandlaringiz ajoyib bo'lgan tillar buyumlar tayyorlab qo'ymakin. Xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimizga eng bebaho, qimmatbaho sovg'alarni olib keling. Nimagaki biz uchun juda qadrli bo'lgan insonimizni
hayotdagi ustozimiz, mana shu yorug' dunyoni ko'rishga musharraf bo'lgan onajonimizni tavallud ayyomi deganlar. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tilla buyumlar albatta mehmonlarning guldiroz qarsaklari safusasida. Marhamat, men iltimos qiladim, chiroyli qilib o'tkazib qo'ysalar, nur ustiga alamat bilan ajoyib bo'lgan tilla uzuklar, tilla sirg'alar aynan siz uchun. Marhamat. Olisdagi farzandlaringiz aynan siz uchun to'rt qator dil izhorlari. Musofir yurtlarda yurib maqtaydir. Xonimni so'ramas hech bir tirik jon, kimga ham kerakman sizdan deb bo'lak. Sizni juda sog'indim ona. Endi yetyapman qadringiz bilan. Sizga ko'p ozorlar berdim, men kular sizdan deb mehribon. Ko'rmadim yurib, sizni juda sog'indim ona. Kun sovuq, men esa ko'chada yolg'iz. Vatandan uzoqda, sizdan yiroqda, qaytishni istayman, lekin ilojim yo'q. Sizni juda sog'indim ona. Sizga xat yozayapman, ko'zda to'la yosh. Bir kuni qaytaman, chiqsa-da quyosh, qaniydi qo'ysa edim ko'ksingizga bosh. Onajonim, sizni juda sog'indim ona, deb mana shunday javob bo'lmasatilanda oilasidagi bir-biridan mehribon farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa yana bir bor guldiroz qarsaklar bilan birgalikda tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar muborak bo'lsa. Qolaversa shukrona oyini ham bugun tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar ekan, albatta shukrona oyiga ham ajoyib bo'lgan tilla sovg'alarimiz bor. Marhamat, mehmonlarning guldiroz qarsaklari asosida ostida ajoyib bo'lgan tilla sipochkalar, ajoyib bo'lgan sovg'alar shukrona oyi uchun. Marhamat, guldiroz qarsaklaridan qabul qilib olasizlar. Albatta bobojonlar nomidan ajoyib bo'lgan tilla sovg'alar muborak bo'lsa. Albatta hali bu hammasi emas, shukrona oyiga qo'laversa ayajonisiga ajoyib bo'lgan guldastalar, mehmonlarning guldiroz qarsaklar sanasida marhamat, ajoyib guldastalar shukrona ayajonlariga albatta. Rahmat, albatta tug'ilgan kunda mahradona tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi jonlarimizga qadar qilmasak, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun onajon ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Albatta, mana ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan umiddaman. Qolgan mehmonlar va mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Marhamat, hammamiz birgalikda. Happy birthday to you.
Rahmat natural vatan mahfazasini kerak maylisiz ma. Hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga bersam, olisdagi, shu yerdagi farzandlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni onajon sizdan eshitamiz. Rahmat. بای پسرم جسور بایم، نودره بایم، نرگیز بایم، هم موشان با رحمت، صاف سلامت اگر گلویم دوتون اگر شام بیو؟ خوبه، خوبه، بگر بایم با رحمت، هر خومین طالیم، نرگیز، گلوی، جسور، هم میش با رحمت هم میش با رحمت، بایم با رحمت، شما دارم رحمت رحمت البته باید باید رحمت دیدم البته این دوشنی چلویلی بایمان درده دوام بیترمزه رحمت گرده این قبارده چلویلی تنوی گرمزه باید باید نیمه گفت بارده در مرکز کشورده خانده رحمت گرده این قبار چلویلی باشده شده قبارده چلویلی نسلی گرمز رحمت yaqinlar davrasida o'tsin. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni bugungi kunga, bugungi sanaga muhrlab qo'yish uchun chiroyli qilib rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, ham tarix sarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, navbat fazilatsiya. Barchamiz yaqinroq turib olamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga yoqimli ishtaha oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat hammaga.